Aka, uchta talda tortsangiz ham kelmaydi, 1 santimetr qoladi. Sizga hozir размер larni bitta ko'rsataman. Qani, qanday keldi ekan, a? Ketdi. Размер olishni boshlayman. Bu yoqdan mana bu teshik центр ga qaraysan. Bir tarafi 101. Endi shu joyiga шаровой dan ham o'lchaylik. Шаровой dan ham метка sidan qo'yyapmiz, a? Центр ga ko'rasizlar, mana. 92,5. Ha, bu joyi ham xuddi o'sha yerga qo'yildi. Mana. 92,5. Bizga to'rtta talda ham, uchta talda ham tortsangiz kelmaydi deganlar jicha adashasizlar. Размер ni точно qilib, идеальный qilib qo'yib berishga biz 100% kafolat beramiz. Развал lar chiqmay turgan bo'lsa, размер lar kelmay turgan bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Bu mashinamiz mana, turponlarni ko'ryapsizmi? Ariqqa tushib ketib, mana shu taraf ходовой полный o'rilib orqaga ketib qolgan. Mana bu краска ko'chgan joylari mana shular yig'in bo'lib qolgan. Mana shular tortib, размер iga mashina qilib olib kelib qo'ydik. Размер ni o'zlaring ko'rdinglar. Bizni yo'qotib qo'ymaslik uchun obunani bosib qo'ying. Laykdan bitta bosib qo'llab qo'yinglar. Ko'pchilikka ko'rsa, ko'pchilikka foydamiz tegsa, biz ham xursandmiz. Mana balonlarimiz размер i 2 barmoq. Mana o'ng tarafimiz размер i 2 barmoq.